Assalomu alaykum azizlar. Bugungi mavzuimiz har qaysi mavzulardan ko'ra dolzarb, muhim va eng go'zal mavzulardan biri. Bugun biz siz bilan soft skills haqida suhbatlashamiz. Soft skills bu nima bu? Bu yumshoq ko'nikmalar degan ma'noni anglatadi. Ya'ni ish jarayonida har bir ishimizni biz yumshoqlik bilan yumshoqlik qadriyatlarini shakllantirish natijasida biz ana shu ishlarimizni yo'lga qo'yishimizni biz tushunishimiz mumkin. E'tibor bering, ko'pgina tashkilotlarda nima uchun rahbar va xodim o'rtasida o'zaro kelishmovchiliklar kelib chiqadi. Aynan ana shu yumshoq ko'nikmalar qaysidir ma'noda rahbarlarimizga yetarli emas. Aynan ana shu yumshoq ko'nikmalar qaysidir ma'noda xodimlarimizga yetarli emas. Tasavvur qiling, rahbar o'z kunlik ish rejalarini yoki xodim o'z kunlik ish rejalarini har kunlik ish rejasini ma'lum bir tartibda belgilashi mumkin. Va aynan ana shu tartiblarni bajara olmasligi natijasida unda yumshoq ko'nikmalar emas, qattiq ko'nikmalar rivojlanadi. Ya'ni norozilik kayfiyati kelib chiqishi mumkin. Soft skillsning asosiy maqsadi har bir rahbarda, har bir xodimda, har bir insonda yumshoq ko'nikmalarni shakllantirish. Tasavvur qiling, bir vaziyatga siz ikki xil munosabatda bo'lishingiz mumkin. Ya'ni siz biror bir xodimingizga ma'lum bir vazifani bajartirishingiz uchun juda ham qattiq qo'pollik bilan, dahallik bilan munosabatda, buyruq ohangida munosabatda bo'lishingiz mumkin. Ammo ikkinchi vaziyatda siz xodimingizga xuddiki eng yaqin insoningizdek munosabatda bo'lishingiz. Bir ustozimiz bor, har doim bolam deb murojaat qiladilar. Bolajonim, yaxshi yetib keldingmi dedilar. Bolajonim, sog'liging yaxshimi dedilar. Rahbarni bu qilgan munosabatidan so'ng bizni rahbarga nisbatan rahbar emas, onalik hissini his qilishimizga sabab bo'ladi. Bu yerda rahbarning yumshoq ko'nikmalarini, yumshoq munosabatini kuzatishimiz mumkin. Keling, sizga ajoyib bir voqeani misol keltiraman. Hindistonda ming ko'zguli saroy bor ekan. Ming ko'zguli saroy deb aytishar ekan. Ya'ni u yerda ming ko'zgu bor ekan. Ming ko'zguli saroyga chiqish uchun ko'plab bir zinalarni bosib o'tishimizga to'g'ri kelar ekan. Va bir kuni shu ming ko'zguli saroydan bir it kiribdi-da ming ko'zguni ko'ribdi. Oldida turgan, qarshida turgan ming itni unga qarab turganini ko'ribdi. O'z aksini har bir oynada ko'rishni boshlabdi va jahl bilan dumini ko'tarib olib, junlarini tik qilibdi-da irrlashni boshlabdi. Va unga qarab ming it ham unga qarab irillay boshladi. Shunda haliki it orqasiga qaramay qochibdi. Shundan buyon unda shunaqa tushuncha bor ekanki, bu dunyoda barcha itlar yomon itlar. Bu dunyoda barcha itlar irillovchi itlar. Lekin u it o'ylamadi. U itni xayolidan o'tkizmadi. U it fikr yuritmadi. Ya'ni dastlab birinchi navbatda o'zi yomon munosabatda bo'ldi. Ma'lum bir vaqtdan so'ng aynan shu ming ko'zguli saroyga ikkinchi it ko'tarilibdi-da, mingta qarshisida turgan itni ko'ribdi. O'zini aksini ko'rishni boshlabdi-da. Shunda dumini likillatib, xursandligidan sakray boshlabdi. Shunda qarshisida turgan ming itga qarab dumini likillatib va o'zini xursand ekanligini ko'rsatibdi. Shunda ming it ham unga qarab xuddi shunday javob qaytaribdi. Va ikkinchi it xursand bo'lib orqasiga qaytarkan, bu dunyoda juda ham ko'p yaxshi itlar bor ekan degan bir xulosani chiqaribdi. Azizlar, soft skillsning ma'nosi yumshoq ko'nikmalarni shakllantirish. Siz dunyoga, siz atrofingizdagi insonlarga qanaqangi munosabatda bo'lsangiz, sizga ham xuddi shunday munosabatda bo'lishadi. Biz yomon munosabatda bo'lgan vaqtimizda bizga yomon munosabatni qaytarishganda esa biz aytamiz, nima uchun bizga bunday munosabatda bo'lishdi? Har doim sizni qarshingizda turgan inson bu sizni aksingiz. Siz yomon munosabatda bo'ling. Xodimingizga, oila a'zolaringizga, farzandlaringizga kim bo'lishidan qat'i nazar.
xuddi shunday munosabatda qaytishadi. Agar siz atrofingizdagi insonlarga o'z yaqiningizdek munosabatda bo'lsangiz, har qanday vaziyatda o'z hissiyotlaringizni boshqara olishni o'rgansangiz, sizga ham xuddi shunday yaxshi munosabatlar keladi. Hayotingizga yumshoq ko'nikmalarni kiriting. Zero biz bu dunyoga baxtli va chiroyli yashash uchun eng go'zal narsalarni his qilish va eng go'zal narsalarni so'zlash va eng go'zal narsalarni eshitish uchun kelganmiz azizlar. Har birimizni zero baxtli bo'lishga to'laqonli haqqimiz bor. Sog' va salomat bo'linglar azizlar.